Hammaga assalomu alaykum. Men ismim Munirahon. ProMax Education Children Center'da matematika fanidan 8 oydan beri o'qib kelaman va bu fandan o'qishimga katta bir sababchi bo'lgan o'qituvchilar Bobur aka va Bahodir aka. Pastib yoqqa kelganimda hech narsani bilmas edim. I hozirgi kunda ajo talabasi bo'lishga muvaffaq bo'ldim. Va buning uchun shu uchinchi sinfda dars beradigan o'qituvchilarga va ularning shogirdlariga kattakon rahmat aytib qolaman. Hammalarni ProMax uchinchi sinfga taklif qilaman, chunki bu yerda o'qituvchilarimiz juda ham ilmli va sizlarga individual yondashib darslar berishligi mumkin. Sizlar istagan faningizda bu yerda kelib ta'lim olishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Toka, bo'ladimi?